Hayır dinler tadı bol. Müslüm tür Endelus, kitaplardan namı kol gel. Müslüm tür Endelus, hayır dinler tadı bol. Bu İslam tarihini katta kısmını öz içige olgan Andalus tarixi. İlmu sanatni taratgan, barcha olamni qaratgan, biz uchun Alloh yaratgan, bizni mulkdir Andalus. İlmu sanatni taratgan, barcha olamni qaratgan, biz uchun Alloh yaratgan, bizni mulkdir Andalus. Hayır diller tartıp olgen, bizni mülktür Endelus. Kitaplarda namı kalken, bizni mülktür Endelus. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdülillahi rabbil alemin, ve salatu vesselamu ala rasulihi Muhammedi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Abbasiler devlete biror martaba ham Andalusga jang qilishlikni xayoliga ham keltirmagan. Balki Abu Ja'far al-Mansurni o'zi Abdurrahman Daxilni Quraysh lochini deb nomlagan. Kunlardan bir kun Abu Ja'far al-Mansur o'zini ayonlari bilan yig'ilib o'tirganida so'radiki, Quraysh lochini kim bilasizlarmi dedi. Shunda atrofdagi kishilar Sizsiz ya Amir al-Mu'minin. Taban, o'z-o'zidan xalifani yoki bo'lsam amirni atrofida o'tirgan kishilar albatta amirni aytadi. Siz lochinsiz deb aytadi. Kim aytadi? Ba'zilar aytdiki, Ali, ba'zilar aytdiki Muaviya. Unisi bunisini Quraysh lochini deb ko'rdi. Shunda Abu Ja'far al-Mansur topolmadinglar, balki Quraysh lochini Abdurrahman ibn Muaviya, ya'ni Abdurrahman daxil degan ekan. Nima uchun Quraysh lochini bo'ldi bu? Sababi Abdurrahman Andalus diyoriga o'zini azimatini qo'llab-quvvatlagan holatda yolg'iz boshi bilan dengiz oshib kirdi. Askar to'pladi, ansor yig'di va Umaviylar xilofatidan mutlaq uzilib ketgan Andalusni yana o'zini mulki ostiga qo'shdi va Andalusda oyoqqa turdi. Shuning uchun men Quraysh lochini deb Abdurrahman ad-Daxil, ya'ni Abdurrahman ibn Muaviyani bilaman degan ekan. Lekin bu e'tirof, bu ajablanishlik sababi bu Abdurrahman ibn Muaviyaga toqati ham yo'q jang qilgani. Undan keyin bundagi mahorat, bundagi qobiliyatni ko'rgandan keyin kim ham jang qiladi? Eshitib turgan kishilarni xayollarida juda ko'plab savollar. Nima uchun uzoq muddat katta Andalusdek musulmon diyori o'zi alohida imorat bo'lib Abbosiylar xilofatiga yoki undan keyingi vujudga kelgan xilofatga bo'ysunmasdan, bay'at qilmasdan, birga bo'lmasdan qolgan? Bu savol hammani fikrida, qalbida bor. Va yana o'z-o'zidan savol bo'ladiki, nima uchun mana bundek taqvoli, zohid, robboniy, muallim, ustoz, mujohid, bahodir o'g'lon Abdurrahman daxil Abbosiylar xilofatiga qarshi jang qildi. Keling, shu holatni tahlil qilaylik. Bizga eng kerakli bo'lgan o'rinlar. Bu tahlilga albatta sadoqat bilan va adolat bilan yondashmoqligimiz kerak. Shuning uchun tahlil sodiq, sadoqatli tahlil aytadiki, albatta Abbosiylar davlati juda qattiq xatoga yo'l qo'yadi. Chunki Abbosiylar xilofati Umaviylar xilofatiga nomzod bo'lgan erkak jinsini hammasini qatl qilgan. Illo bir nechalari qolgan. Bu katta xato edi Abbosiylarning xilofati tarafidan ro'y bergan. Agarchi Umaviylar xilofatini oxirgi davrlari
fasodga to'lgan bo'lsa ham, o'rnini almashtirishlikka majbur holatga kelib qolgan bo'lsa ham, lekin bu o'zgartirishlik Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning manhaji asosida bo'lishlik kerak edi-ku. Shartmidi shunday hamma nomzodni Umayyalar sulolasini qirib yo'q qilishlik? Abbosiylar uchun vojib ediki Umayyalar sulolasini qirib yo'q qilib olmasdan, balki islom uchun xizmat qildirishlik, ulardan ish olishlik kerak edi. Bu Abbosiylarga vojib bo'lgan narsa edi. Va yana Abbosiylar xilofatiga vojib ediki Umayyalar sulolasidan bo'lgan musulmonlarni qatl qilmaslik. Qatl qildi. O'zlari Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mana bu hadislarini bilgan holatida qatl qilmasliklari kerak edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam la yahillu damu mri'in illa bi ihda salas. Uchta narsa bilangina musulmonni qonini oqizishlik halol bo'ladi. Zinokor, qasos va dinini o'zgartirgan kishini. Bo'lmasam har qanday holatda musulmon kishining qonini oqizishlik mumkin emas edi. Lekin Abbosiylar buni bilgan holatda Umayyalar sulolasini qirdi. Abbosiylarga nima zarar bor edi? Umayyalar xilofatini shu darajada qirib yo'q qilishligi va xalifani, xalifa zodalarini birma-bir qatl qilmasdan, balki baytul moldan yoki mol-u dunyodan ozgina Umayyalar xalifalarini xalifa zodalariga ozgina berib, yoki bo'lmasam ba'zi bir shaharlarga vali qilib bo'lsa ham o'zlari hokim bo'lgan holatda boshqarsa bo'lar edi. Abdurrahman daxil, Abdurrahman ibn Muawiyaga qarang. O'sha Musora jangida bo'lgan holat. Abdurrahman ibn Muawiya Yusuf ibn Abdurrahman al-Fihri askarlaridan qochganlarini orqasidan quv borib qatl qilmanglar dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam manhaji shu edi. Ashoblarning manhaji shu ediki, bog'iyni maydondan qochayotganda quv borib qatl qilinmaydi. Bog'iy hukmi kofirni, haqiqiy kofirni hukmidan, hattoki jang maydonida ham boshqacharoq. Abdurrahman daxil shunday qilgan edi. Musulmon bo'lgan dushman sadoqat bo'lib qolishligi mumkin. Shuning uchun tak tugidan yo'q qilib yubormanglar, bir kun kelib safimizga qo'shilib qolishing mumkin. Bu haqiqiy Rasululloh sollallohu alayhi vasallam manhaji edi. Lekin Abbosiylar bunday qilmadilar. Bu Abbosiylarning juda katta xatolari edi. E'tibor bering, Abdurrahman ibn Muawiyadek zakovatli, tajribali, fahm farosatli Umayyalar sulolasini qoldiqlari, agar Abbosiylar ozgina bularga yumshoqlik qilganida Abbosiylarga qanday yordamchi bo'lardi ya? Maslahatgo'y, yordamchi vazir bo'lishligi mumkin edi. Mana endi Abbosiylar xilofatiga, xalifaligiga qarshi kurashadigan odamga aylandi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam eng katta murabbi, muallim sollallohu alayhi va sallamga e'tibor bering. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam va ashoblarini chiqarib yuborgan makkalik mushriklarni asir qilgan holatda olib kelindi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam ularni kullardan bir kuni kelib, bular islom a'vonlarga aylanadi. Bular islomga yordamchi bo'ladi. Bularni sadoqatini maqsad qilgan holatda ulardan so'radi. Men kimman? Siz birodarimiz, birodarimizning bolasisiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam izhabu va antumut tulaqo. Ketinglar sizlar, ozodsizlar dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning manhaji mana bunday yo'sinda bo'lar edi. Balki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'sha kundagi qilgan ajoyib fe'lini qarangki, Abu Sufyon qanday Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qarshi bo'lgan. Balki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim Abu Sufyonni uyiga kirsa, bu omondadir. Kim Abu Sufyonni xonadoniga kirsa, u omondadir dedi subhanalloh. Nima uchun bunday qilgan edi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam? O'z safiga bu kishilarni qo'shishlik maqsadida edi. Islom shunday,
İslomda asl maqsadi ham shundek. Insonlarni jamiyat safidan majbur qilib turtib chiqarib yuborish emas, balki safga qo'shishlik qanday qilib bo'lsa ham qalbini ulfat qilib. Bu safga qo'shishlik asl islom olib kelgan yo'l. İslam maqsadi asli shunday. Faqatgina axloqni eng karamli nuqtasidan emas, balki bu haqiqiy chiroyli siyosat hamdir. Qachoniki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot qilganidan keyin o'sha Makka va Toif ahllari islomda sobit turib berdi. Qolganlari dinidan qaytib ketgan birodarlar. Bular hammasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning go'zal siyosati edi. Islom shuni talab qiladi hammadan. Endi Abdurrahman ibn Muaviyaga bir fikr qilaylik shu holatiga. Agar Abdurrahman ibn Muaviya o'sha Ala ibn Mughif al-Hadrami Abbosiylar tarafidan oyoqqa turgan qo'zg'alonchini boshlig'iga Abbosiylar nomidan kelib turganligi uchun Abdurrahman ibn Muaviya hukumatni topshirganida Abbosiylarga nima qilardi? Abbosiylar Abdurrahman ibn Muaviyaga Andalus diyorini valiyligini topshirarmidi? Aslo topshirmasdi. Agar Abbosiylar Abdurrahman ibn Muaviyani ushlaganida o'sha zahotiga qatl qilar edi. Shuning uchun Abdurrahman ibn Muaviya bularga taslim bo'lmadi, balki o'zi imorat bo'lib mustaqil holatda ish olib borgan. Shuning uchun Umaviylar bilan Abbosiylar xilofatini orasida uzoq vaqtgacha kelishmovchiliklar, qarama-qarshiliklar, balki janglar ham bo'lgan. To'g'ri, Abbosiylar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam manhaji asosida oyoqqa turmagan bo'lsa-da, lekin Abbosiylar xilofatiga ham haqiqiy rijollar kelgan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam manhajida siyosat qiladigan. Balki Abu Ja'far al-Mansurni o'zi hayotini oxirida o'zgargan va islomga ko'plab yordamlar bu kishi sababli kelganligi zikr qilinadi. Lekin buni o'zi Umaviylar bilan o'rtasini to'g'rilanib qolishligiga kifoya qilmagan. Shuning uchun birodar, unf, ya'ni qo'pollik o'z o'rnidan boshqa o'rinda ishlatilsa doim xusron, doim zarar, doim muvaffaqiyatsiz. Qo'pollik o'z o'rnidan boshqa o'rinda ishlatiladigan bo'lsa, faqat qo'pollikni keltirib chiqaradi. Qon yo'li esa faqat qon yo'lini kelib chiqaradi. Shuning uchun yo'llar ko'p, haqiqiy yo'l bu mustaqim yo'li va anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu va la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Abdurrahman Daxil rahimahulloh dini tarafdan ham juda e'tiborli kishi bo'lgan. O'zini davrida Abdurrahman Daxil diniy ishlar, islom tarqatishlik, ilm yoyishlik, ulamolarni e'zozlashlik, qazovat masalalari, amru ma'ruf nahi munkar masalalariga juda qattiq e'tibor bergan. Hattoki o'zini davrida mashhur Qurtuba masjidiga bino bunyod qilishlikka 80 ming tillo dinor berganligi zikr qilinadi. Undan keyingi xalifalar buni Qurtuba masjidini kengaytirishlikda musobaqa o'ynaganligi ham mana tarixda bizga ma'lum. Abdurrahman Daxil rahimahulloh ziroat masalalarini ham qattiq e'tibor bergan va me'morchilik ishlari Abdurrahman Daxil davrida juda ko'plab qal'alar va juda ko'plab himoya vositalari, hattoki ko'priklar qurishlikka e'tibor bergan. Abdurrahman Daxil rahimahulloh yana islomiy tillo tangalar bosmaxonasini ham vujudga keltirgan. Abdurrahman Daxil rahimahulloh, qarang bu ajib qo'mondan, ajib robboniy olim odamni. Bilardiki, bu kishi asosiy xavf xatar g'arbiy shimol tarafda bo'lgan Lyon mamlakati va Fransiyadan asosiy xavf bo'lgan edi. Shuning uchun shimol tarafiga sangarlar o'rnatishlikni reja qiladi. Chunki
Şimal taraftan Hatar, Lyon memleketi ve Fransiyadan Hatar bor. Şunun için o şehirlerge nizami ve sabit yıl devamıda almaşıp turadigan akoplar kazıp o şehirde askerlerini koygan. Akoplarını 3 kısımdan ibaret kıldı. Birincisi en katta sengar Sarakosiya şehrida joylashgan edi. Bu Fransiyaga ro'baro bo'lgan shahar edi. Shuning uchun bu yerga eng katta akopni sangarni qazdirib, o'sha yerga askar qo'ygan. Ikkinchidan o'rta sangar qazdirgan, bu sangar Salim shahridan to avvalgi nasroniylar poytaxti bo'lgan Tulaytilagacha yetib borgan bu o'rtanchi akop, o'rtanchi sangar. Va uchinchi kichkina sangar, kichkina akop qazdirgan bu akop Lyon shahriga ro'baro bo'lgan hududlarga qurilgan. Abdurrahman Daxil rahimahulloh bu kishi qilgan ishlari ajib. Qarangki, o'zini ajdodlaridan ta'lim olib, ajdodlaridan o'rgangan bir odati, bu odat doimiy ravishda to'xtovsiz jihod. Bu jihad yilni yoz faslida qachoniki muzlar erigan vaqtida shimol tarafga uyushtiriladigan jihad, ya'ni yillik mavsumiy jihad edi. Har yili davom etardi. Abdurrahman Daxil rahimahulloh juda tartib intizomli odam edi. Hattoki Andalus diyorida juda tartib intizomni yo'lga qo'ydi. Abdurrahman Daxil rahimahulloh juda qattiq askarga e'tibor berardi. Shuning uchun davlat xazinasini 3 ga bo'lib, asosiy qismini askarga sarflar edi. Ikkinchi davlat xazinasini qismini davlat ichki ishlariga, davlatda me'morchilik, tijorat, ziroat, mana bunday ishlarga sarflar edi. Uchinchi qismi esa saqlanardiki, kutilmagan vaziyatlar kelib qolgan vaqtida ishlatiladigan. Ya'ni biz tushunadigan til bilan aytadigan bo'lsak, harbiy holat uchun saqlab qo'yilgan edi. Shuningdek, Abdurrahman Daxil juda qattiq e'tibor berdi qurol asliha korxonalariga. Shuning uchun Abdurrahman Daxil rahimahulloh qilich korxonasini bunyod qildi va palahmon korxonasini bunyod qildi. O'sha korxonalardan eng mashhurlaridan Tulaytilada bunyod qilingan qurol korxonasi va Bardil shahrida bunyod qilingan qurol korxonasi ham mashhur korxonalardan hisoblanib qolgan. Abdurrahman Daxil rahimahulloh shuningdek dengiz portlariga ham juda qattiq e'tibor bergan. Shuning uchun o'zini davrida Tortusha, Ashpiliya, Almeriya, hatto Barselonaga ham portlar qurgan edi. Vallohi birodar, bu ajib kishi bo'lgan edi. Abdurrahman Daxil rahimahulloh xuddi muarrixlar aytganidek, agar Abdurrahman Daxil Andalus diyoriga kirmaganida Andalus diyoridan tamomiy islom yo'q bo'lib ketar edi. G'ayridinlar tortib olgan bizni mulkdir Andalus, kitoblarda nomi qolgan bizni mulkdir Andalus. Unda bo'lgan ko'p daholar, turli kashf u ixtirolar, hayratomuz ko'p binolar, bizni mulkdir Andalus. Unda bo'lgan ko'p daholar, turli kashf u ixtirolar, hayratomuz ko'p binolar, bizni mulkdir Andalus. G'ayridinlar tortib olgan bizni mulkdir Andalus, kitoblarda nomi qolgan bizni mulkdir Andalus. 8 kunda fatih bo'lgan, 8 asr nurga to'lgan, gullab yashnab so'ngra so'lgan bizni mulkdir Andalus. 8 kunda fatih bo'lgan, 8 asr nurga to'lgan,
güllab yaşlab sonra solgan bizni mülkdür Andalus. Ertalabki eshitirishlarimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Alloh subhanahu va taoladan ushbu kuningiz uchun barakotlar berishini so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Bizni mülkdür Andalus.